Osmonga termilib, yerga egildim. Men shunday tug'ildim, shunday o'laman. Xazon barglaridek unsiz to'kildim. Endi ne farqi bor, nima bo'laman? Gullarni suyishni eplay olmadim. Yuragim hijronga egizak o'sdi. Kelmadi dunyoda balki omadim, ehtimol olindi bobomning qasdi. Bahor degan fasl kelinchak emas. Men sira ko'nmadim bu o'tirikka. Orzular boshlig'i nelarni demas, kirmadim bu poyon bilmas ko'rikka. Meni ko'ndirolmay charchadi hayot o'zining ne latif jilvalariga, qalbim ichkarisi halovatga yot jo'shib ketgan hajr g'alvalariga. Nasihat istamas qaysar nigohim, dahr kemasida eshkagim iymon, meni kuzatmoqda axir Allohim, qo'rqita olurmi to'rttala tomon? Sabolar tinglangiz ko'nglim ohini, uzating eng sari yallolariga, ko'zlarim ichiga botgan qayg'uni alishman dunyoning tillolariga. Men shunday tug'ildim, shunday o'laman.